o'ttiz to'qqizinchi hikoya yaxshi niyatning oxiri xayrli bo'ladi bir vaqtlar bag'dodda yashovchi badavlat musulmonlardan bir qanchasi karvon ila hajga bormoqchi bo'ldilar davlatmand qo'shnilarining hajga hozirlik ko'rayotganlarini eshitgan faqir lekin zehni o'tkir bir zot o'z o'zicha men ham shu qo'shnilari bilan birgalikda hajga borsam deb niyat qildi u o'z holiga qarab tayyorgarlik ko'rib hajga borayotganlar karvoni bilan yo'lga chiqdi o'ziga bino qo'ygan badavlat odamlardan ba'zilari bu faqir insonning ularga qo'shilib necha kunlar oylar yo'l yurib boriladigan haj safariga borishiga hayron bo'ldilar hayratga tushdilar bulardan biri zohiriy bir oz bilimi bo'lgan oralarida hoji deb ataluvchi afandi bu faqir hamrohlariga qadrdon qo'shni sen hajga ketyapsanmi deb so'radi qalbi pok farosati kuchli yuragida zarracha kir bo'lmagan faqir odam unga javoban shunday afandim men sizlarning soyangizda hamrohligingizda borib alloh nasib etsa ul yuksak maqomga yuz surayin deb niyat qildim dedi o'zini hoji deb yurgan afanda bu sofdil va tamizli musulmonga hazil qilib faqat qo'shni uloving yo'q ozig'ing yo'q xayr hech bo'lmasa aqchang bormi dedi sofdil va iymoni butun faqir musulmon javob berdi rabbim meni qo'llaydi barcha jonlilarning rizqini beruvchi allohdir har birimiz asosan uning rizq xazinasidan nasibamizni olib oziqlanmaymizmi manmanlik kasalidan qutula olmagan ul odam bu so'zlar oldida esankirib qoldi biroz o'zini yo'qotib qo'ydi fursat o'tib faqir odamni yana mazax etishga tushdi nihoyat uzoq yo'l bosib karvon makkai mukarramiga yetib bordi kabai muazzamani tavof etdilar arofatda qurbonlik qildilar haj farzlarini ado etib vido tavofini bajo qilib qaytdilar endi hammalari hoji bo'ldilar shayton va nafs otiga minish yaxshimi o'zini baland tutgan biroz zohiriy bilimi bo'lgan hoji deb ataluvchi afanda yana mazax qilish niyatida faqir oldiga keldi va qo'shni baytullohni tavof etdingmi dedi ko'nglida zarracha shubha yo'q hech kim haqida yomon fikrda bo'lmagan sofdil odam tavof etdim allohimga beadad shukurlar bo'lsinki mendek faqir va ojiz bir qulini ushbu sharafli yuksak maqomlarni ziyorat qilib haj ibodati kabi eng muhim bir ibodatni qilishimga nasib etdi dedi hoji yana mazax va hazil qilish ishtiyoqida qo'shni senga barot berdilarmi deb so'radi barot o'zi nima deb hayron bo'ldi sofdil faqir hojilarga jahannamdan ozod bo'ling deya barot beriladi biz barotimizni oldik dedi hazilkash sof ko'ngil musulmon unga ishonib qaytib makkaga baytullohga ketdi hazilkash uning ustidan rosa kuldi bo'lgan voqeani boshqa hamrohlariga aytib berdi hammalari kulishib yo'llarida davom etdilar ochiq ko'ngilli musulmon haramu sharifga bordi boshini baytullohning ostonasiga qo'ydi ey rabbim sening qullaring jahannamdan ozod etuvchi barot olibdilar men faqirga bu barot berilmadi men ozod bo'lmadimmi deb ko'zlaridan sendek yoshlar oqdi yig'lab faryod etayotgan musulmon shunday bir holga keldiki o'rnidan turishga majoli qolmadi ul faqir shul ahvolda ekan oldiga bir zot keldi va boshingni ko'tar ey sofdil pokiza odam mana bu barotingni olginda hamrohlaringga yetib olgin dedi sofdil musulmon barotini olib o'pib yuz ko'ziga surtdi va hamrohlariga yetib oldi hamrohlari esa uni aldaganlaridan zavqlanib kular edilar sofdil faqirdan so'radilar nima bo'ldi barotingni oldingmi oldim mana qo'ynimda deb javob beribdi faqir ular barotni ko'rib hayratga tushdilar yashil mushk isli qog'oz yuzida oq nurdan yozuvlar bor edi hazil qilib mazax qilib yurgan odam otidan tushib hijolat chekib afsuslanib agar shu faqir hamrohimday bo'la olsamu hech narsam bo'lmasa ham edi hayf mening o'tgan umrimga eng qimmatli umr sarmoyasini bekorga xarjladim nafsimning asiri shayton farmonining quli bo'ldim men mana shu sodil qo'shnim kabi bo'la olsaydim dedi va afsus nadomatlar qildi bag'dodga yetib keldilar faqir odam bu baros senda tursin qo'shni sen ilmli odamsan hazilkash faqir odam vaqti yetib o'ldi o'sha paytda hoji deb ataluvchi zot tijorat ishlari bilan boshqa yurtda bo'lib janozada qatnasha olmadi qaytib kelganda u odamning ol o'lganini eshitib ey voh qo'shnimning menda omonati bor edi barotini kafani ichiga qo'yishim kerak edi deb uyiga keldi barotni ko'rish uchun sandig'ini ochishda barot yo'q edi men yo'q paytimda kimdir uni olib kafaniga solgandir deb o'yladi faqir odamning mozorini ochib qarayin deb mozorga bordi mozorni ochish uchun tayyorgarlik ko'rar ekan bir ovoz keldi biz qulimizga barot berib so'ngra uni tashlab qo'ymaymiz avvallari faqir qo'shnisi ustidan kulib mazax qilib yuradigan hoji uyiga kelib qur'onni o'qiy boshladi so'ng yotib dam olib tushida faqir qo'shnisini ko'rib uning bu so'zlarini eshitdi hoji qo'shnim alloh sizdan rozi bo'lsin agar siz bo'lmasangiz men barotimni unutar ekanman siz esga solganingiz uchun oldim savol beruvchi maloikalarga barotimni ko'rsatdim menga hech narsa demadilar barotimni qabul etdilar izoh va o'git bu hikoyada de ibrat darsi olishga iste'dodli qobiliyati bor bo'lganlar uchun yaxshi bir o'git bor alloh yo'liga tushgan bir musulmonning boshqalari ila hazillashishi qanday yomon natija berdi kim birov ustidan kulsa o'zi ham albatta shunday ahvolga tushadi yaxshi niyatli allohga chin dildan sig'inguvchi iymon sohibi bo'lgan muhtaramlar allohning buyuk ne'matlariga noyil bo'ladilar erishadilar o'zini ulug' bilib boshqalarni mensimaslik dinimizda eng yomon bir fe'ldir unday odamlar oxir oqibat buning zararini ko'radilar ular nafs qulligidan qutula olmaydilar bu aqlli odamning ishi emas nafsining asiri shaytonning quli bo'lgan odam haj yo'lida bo'lsa ham o'zining yomon fe'lidan voz kechmas ekan